Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Hurmatli yurtdoshlar, akalar, ukalar. Sizlardan bitta iltimosda, ayrim shofyorlar, iltimos sizlardan. Mana bu tumanliklaringni iltimos o'chirib yuringlar, tuman yo'g'u. Ishonasizlarmi, hozir ko'z shunaqa og'ritdi, bittasini tumannigi boru, leti. Mayli, bo'pti, ledlaring bo'lsa ham bo'pti, hozir yoqmay turinglar, yoqasizlar keyin. Tumanliklarni iltimos yoqib yurmanglar, yo'ldagilar iltimos. Bu endi ayrim shofyorlarga taalluqlida bu, ayrimlarga, hammasiga emas. Mana shu именно mana shu tumankada yuradiganlar, o'shalar uchun. Mana yana bitta yoqib olgan, mana. Qanday ko'zni olishni ko'ryapsizlarmi? Tuman yo'q-ku hozir. Mana u yoqib olgan, mana. Iltimos sizlardan. Mana yana tumanga yoqib olganlar kelyapti.